biznes fabrikada o'qib ketgan. Biz faxrlanishimiz kerak. Biznes fabrikani katta hissasi Masalan, bor bu narsada. Parfumeriya sohasida parfum pro desa, Liboy biladi misol uchun. U chunki masalan haftasiga masalan bitta dona atirni 300-400 talab sota oladi. Mana shu atir orqasidan 30 yo 40 ta kartochkasi bor-da. Lekin bir oyda bitta yatatani alishtiradi-da. U masalan normalniy уровень uni foydasini atir sotganlar biladi. Atir temasiga atir sotayotganlar biladi. Aytmoqchimanki, mana biznes fabrika o'zi bilmagan mana shuncha o'quvchilari bor-da. O'tdi bundan ham ko'p ana bolalar bor, shogirdingiz borki, bir ana chaqiruvdek tog'ga chiqib ketib qoldi, kemada u bolalar bor masalan. Batchi bolalar bor masalan. U bolalar ham masalan taniydi, biznes fabrikada o'qiganman deya, sizdan biznes fabrika o'shani hammasi o'sha tovar topshirgani borganda networking orqali o'sha tanishilgan. Masalan, oldin o'qib ketgan ular to'g'ri biznes fabrikada. Biz endi tanimaymiz-da. Masalan, o'sha yerga borib, tanishib, tovar topshirayotganda bolalar bor. Top ana sellerlar bor. Buni ko'rsangiz top seller deb o'ylamaysiz. Bunda ko'rsangiz hammasi o'sha ming top seller ham o'zimizga o'xshagan jaydari oddiy o'zbek bolalari. O'sha buni gaplashsangiz keyin topga chiqish ham unaqa qiyin emasligini tushunasiz. O'zingiz uchun masalan sizni ham qo'lingizdan kelishiga ya'ni ishonasiz. Ya'ni o'ylashingiz mumkin bu yerdan turib uni profilini ko'rasizda qanaqa qilib qilarkan deysiz. O'zi asli unaqa qiyin ish emas. Hammasi o'zimizga o'xshagan bolalarning ishi. Biznes fabrikadagi hammasi masalan oyiga milliard qilishi mumkin. Hammasi masalan ilmi bor. Ilmi bor, просто sal dangasaroqmiz. Keyin ba'zi bir bolalarda masalan ilmi ham bor, dangasa ham emasdi, ozgina finans yetishmaydi. Har xil temada-da, endi hammada har xil. Ba'zi birlar bor, rostdan ham dangasa degan. Jamshid mana Ya Jamshid dangasaga kirmaydi. 2 soat u yoqqa, 2 soat bu yoqqa, 4 soat yo'l yurib ishlash dangasaligiga kirmaydi. Ana dangasa o'tiribdilar ya. Yaxshi bu kirgan mushtakalari.